Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, obunachilar. Mana bugun g'ishlarimiz Ulug'nor tumaniga keldi. Mana hamma g'ishlarni o'zimiz olib kelganmiz. Ulug'norning sentriga yaqin joyda ekan. Mahallaning nomini bilmaymiz. Oti to'kilgan g'ishlarni ham yaqinda sizlarga ko'rsatamiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. G'ishlarimiz mana urilgan holatlar, rastorda urilgan. Salkam bir oy bo'lib qoldi. Bir oy mobaynida olib kelyapmiz. Elementgacha sho'r chiqqan bo'lsa mana shu joylarini aytamiz. Mana shu Ulug'nor atrofida kimga g'ish kerak bo'lsa kelib yaqindan ko'rishlaring mumkin. Narxlari kelishilgan holda. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanining g'ishi. Mana ovozlarini ham eshitib, ovozdan bilsalaring ham bo'ladi. Kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Ko'cha tomondagi holatlarni xudo xolasa sho'rlari 5% ham yo'q. Xuddi shu g'ishlardan bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Yetkazib beramiz mana. U rastorda urilyapti turgan holat mana. Rastorda urilyapti mana xudo xolasa deyarli sho'ri chiqmagan 5% ham. G'ishlarimiz yaqindagi holatini ko'rsataman. Ovozdan ham bilsa bo'ladi. Devordagi holat.